Ayo, barchaga salomlar. Bugun sizlar bilan Diabox. Bugun sizlar bilan mana bunaqa o'yin o'ynaymiz va bugun yonimda do'stim bor. Mana shu bilan kim birinchi kuchayish o'yinini o'ynaymiz. Bo'lmasam o'yinni boshladik. Qani biza do'stim o'zi o'yin boshlab ketdi boya. Va bu yerlarda tosh bor. Buni mana yog'ochda yashinamiz va kapuchinoni olib qochamiz, qochamiz, qochamiz. Ha, do'stlar, burada ovoz qo'shig'i sal balandroq ekan, shuning uchun sal ovozni pasaytiramiz. Va u jilak ham bor ekan. Hop, bu joydan bitta kuchaytirish kerak ekan. Qani endi ko'proq sakrash kerak. O'zi nima qilish kerak? 12 bu yoqqa borib olamiz. Ha, man buni ishga kirib ketsam foydasi yo'q ekan tornadoda. Voy, 120 dollar. Olamiz, olamiz hozir. Hozir chiqsam сразу kelib qolsa. Ana keldi уже. Сразу olamiz. Qoch. Troppi, troppi, troppa. Hop, ketdik, ketdik. Hozir bu joyda kuchaytirish yo'qmi? Kuchaytirish yo'q ekan, do'stlar. Ha, mayli. Hop. Bu joydan bitta olib kelaylik yana. Mana bo'ldi. Endi 10 marta ham kuchaytirib olishga yetadi. Hozir nima chiqmadi? Mana 10 marta kuchaytirdik. Mana sakrashni qaranglar endi. Hop, bu joydan naryoqda Garamala Frigo Camelo turibdi. Qanchadan beradi? 10 ta yo'q bo'lmaydi. Hoppa do'stlar, yetolmas ekanmiz. Yana 1-2 marta kuchaytirsak yetamiz. Bu nima? Bu kerak emas bizga. O'zimiz kuchayishimiz kerak, kuchayishim. Xo'p, mayli. Mana bir marta kuchaytiramiz va ana yana zo'rroq bo'ldi. Endi o'tamiz. Va ha, do'stlar, o'tolmay qoldim. Hop, do'stim qanaqa kuchayib ketgan ekan, qani. Uy, full full kelyapti. Ye. Ye. Ye, bu bitta endi bu. Mayli. Bu haqqoniy kuchayotgani yo'q. Bunaqasi ketmaydi lekin. Haqqoniy bo'lishi kerak-da, haqqoniy ko'rolmayapman man. Hop, hopa, o'tib, yo'q, yana o'tolmayapman. Qanaqa o'tadi o'zi bundan? Demak, bizaga zo'rroq kerak. O'tamiz, qaranglar. Eng chekkasiga borib. Hoppa, ana o'tdik. Hop, endi bu joylardan normal olib ketish kerak. 220. Svenina Bombardino. Hop, ey, qotib qoldi, sal qotib qoldi, sakra olmay qoldim. Ey, yo'q. Kerak emas. Hop, bizadan trade'dan oldi, shuning uchun haqqoniy emas. Haqqoniy emas do'stlar. Oh, mana 270 dollar. Odin Din Din Dun. U easy o'tadigan bo'ldik va Odin Din Dun olib keldik. Hoppa. Va biza 4000 soat, bu da 10 marta kuchaytirib 24000 kerak. 24000 da easy yig'ishimiz lozim. Yo'q, easy yig'a olmadik. Qancha sakrab ketdim do'st. Xo'p, unga nimagadir trade qildim, menga emas. Yutamiz qanaqa qilib bo'lmasin. Xo'p do'stlar, biz sal kuchayib bo'ldik va endi yetamizmi? Yo'q. Shunga yetsak norm bo'ladi. Sal kuchayishga harakat qilamiz keyin. Xo'p, bu joyda bir narsa beradimi? O, 1000 dollar berdi do'stlar. Umuman bu bizga kerak emas. Bu joyda brendlarni ham kuchaytirishga bo'lmas ekan. Shu joyi menga uncha yoqmadi. Brendlar kuchaytirib bo'lishi kerak ekan. Hop, bu joyda nima? Speed. Nima bular? Voy, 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 qoch. 300 dollardan beradi, 300. Buchi 230. Buni olamiz va o'tamiz. Easy, easy. Ketdik do'stlar. Voy, no. Buni qaranglar. Ha, va do'stlar, biz sal bo'lsa ham kuchayish uchun odamlarga yalindik, odamlardan brainrotlar so'radik va berdi bizga ham. Endi biz ham kuchaydik sal. Mana do'stlar, brainrot olib, u norm sakraydigan bo'ldik. Hoppa. Sal tezligi yetishmayapti endi. Qoch. Bombardiro crocodilo. Qoch. Endi tezligi olsak bo'ldi. Uy, qani? 78 million dollardan beradi. 78 nima aytdim o'zim? 78 millionimiz bor demoqchi edim. Hop, buni bir marta bosib, ko'ramiz. O'zi ko'rolmay boshlayapti bu. Hop, bosamiz, bosib tashlaylik buni, sразу kuchaytirib. Ha, 50 bo'ldi max. Ketdik do'stlar, epicga ham boramiz. Oba deb legendarniga ham, qanaqa yetolmay qoldik. Legendarniga borolmadik. Epicdan birini topib kelamiz. Bularni esa pick-up qilib sotib yuboramiz. Va sal videoni o'chirib turaman. Keyin saldan qo'shaman. Hop, men uncha videoni nima qo'shmayapman o'zim hayronman, endi qo'shaman. Va biz sal zo'r birini topishga harakat qilyapmiz. Legendarniga boryapmiz do'stlar, hozir qaranglar, chotki birini topib kelaman. Qaranglar hozir. Voy. Ha, ozgina qoldi, yetmay qolishimga. Hozir. Ko'z tegib qoldi. Ketdik. O'zim trade qilaman. Hoppa. Hoppa, yana o'tamiz. Va mefikka yetaman, yetmayman menimcha. Hop, bir joydan legendarnilar mana hammasi birda brainrotlar. Yo, menga undan kuchlilari kerak. Ha, mana. 52 ming. Ha, bu joyda rabbit ham bor ekan. Do'stlar, ana zo'r bo'ldi. Bo'lib endi yana tirilib va bu joydan 110 do'stlar, 110 ni yig'ib oling. Mana rabbit qilamiz endi. 120 kerak. Hozir sizlar hamma rabbit qilib qo'yib videoni qo'shamiz, zerikib qolmasligi uchun. Do'stlar, biz maksimalniy rabbit qildik, endi qila olgancha qildik rabbitni. Va bu joyda bu narsani ham kuchaytirib yuboraylik. Buni sразу tugab qoladi. Mana. Hop, sakrashimiz mana 185 bo'ldi. Va bizlar rabbitimiz hozir qancha bo'lgan? 6x bo'libdi. Zo'rg'a kuchayar ekan o'zi. Zerikib ketar ekan odam o'tiraverib. Shuning uchun o'shanga to'xtatganim ham yaxshi bo'ldi videoni. Sizlar ham zerikib qolib chiqib ketasizlar. Bu ketsa hozir sразу chiqamiz va voy, 12,5 million do'stlar. Va do'stlar. Yo'q. Yetdi do'stlar. Voy, 12,5 million. Voy, sakrab ketdi. Yetamiz, yetamiz do'stlar. Va da do'stlar, yetdi, 12,5 million do'stlar. Buni qo'yamiz va an joyga borib kuchaytiramiz. Bo'lma, rebitga yetadimi? Yetar ekan do'stlar, nima qilay, rebit qilaymi? Sal yana bir ikki birini topib keling va yana sразу rebit qilaveramiz. Hop, do'stlar, biza qiyin bo'lyapti, lekin kuchayish. Hoppa. Yo. 210 da yetamiz mancha. Hop do'stlar, biza rebit qiladigan pulni yig'ib olaylik hozir. Do'stlar, biza rebit qilamiz va borib kuchaytiramiz. Bam bam bam, sразу tez bosib tashlab kuchaytirsak bo'lmas ekan do'stlar. Rebitga yetadi. Mayli, bir marta bosamiz. Ana 2,5 milliard bor. 210 tezlik kerak ekan, 210 emas. Bu uraverar ekan. Ko'ramayapti do'stlar. Sразу kuchaytirib olamiz. Pulimiz yetmay ham qoldi. Go. 195 ta boya yetolmay qoldik, a. Endi легендарный dan bitta eng zo'r brainrot olib ketamiz. Shuni olamiz. Pandaccini bananini. Hop. Bitta brainrot tashlab ket. Rhino Toasterino. Gangster Futera. Go. Давай, do'stlar, endi esa full bazaga qaytamiz. Uchtasini qo'yib, yana bitta repeatga yetadi manimcha endi. Hoppa. Do'stlar, bazasini bir ko'rib ketaylik qani. Wow, do'stlar, zo'r buni bazasi. Menikidan keyinda lekin. Xo'p, do'stlar, biz endi bularni yaxshilab qo'yib olib, pullarni yig'ib, bir kuchaytirib yana mifikka harakat qilamiz. Bu yerdan opa. Va rebit qilgim kelyapti, lekin yo'q, qilmaymiz. Yo'q, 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 tur, hozir kelib qoladi. Ha, xarosh, turib ulgurdi. Opa. Va yotishni. Nima qilib yotibsan? Сразу sakrab ketish kerak ekan. Bo'lsa boyagidek yotar ekan. Qanaqa brainrotlar bor? 120 million mifikka давай yetamiz. Yo'q, yo'q, yetolmayapmiz do'stlar. Nimaga yetolmayapmiz? Hop do'stlar, bitta rebit qilib bosaveraylik, ko'proq puldan bersin va bosamiz сразу. Hop. Ana do'stlar, rebit qilib bo'ldik va pulni ham yig'ib bo'ldik. Endi esa yana pulni yig'ib, yana bir marta bosib, 9 milliard. 9 milliardni qayerdan olamiz do'stlar? Ko'rdinglarmi, nariyoqga o'tib ketaylikmi? Tornadodan o'tish oson, bitta sakrab o'tib ketamiz. Qani? Hoppa. Davay endi. Vay. 230 kerak manimcha, 230 tezlik kerak manimcha. Bo'lmasa yetish qiyin. Demak, legendarnidan bitta zo'r bir olib kelish kerak. Mana u ko'k legendarni shu yoqqa borib bir-birini topib kelamiz. Bo'ldi, keldik va 120 mingdan beradigan birini topib ketamiz hozir. Hoppa, bitta sakraymiz. Olamiz. Gangster Futera. Voy, musorni olib qo'ydim. Ey, qoch. Olamiz. Glorbo Fruttodrillo. Olamiz. Pandaccini Olamiz. bananini. Ha, uni olib qo'ydim. Ketdi unda legendarni qayt. Legendarniga keldik почти. Legendarniga o'tib ham ketdik. Ha, ana basaga ham keldik. Basaga keldik почти. Endi full keldik. Hop. Bitta, ikkita, uchta birini qo'yamiz va ketdik yana. Yo'q, shoshmanglar, shoshmanglar, ketmadik. Bu yoqqa borib bir marta bosib endi ketdik. Rebit qilmaymiz do'stlar, rebitni keyinroq qilamiz. Hozir biza mifikka harakat qilyapmiz. Mifikka borish kerak, qanaqa qilib bo'lmasin mifikdan bitta birini topib kelsak, video uch tugab qoldi debdi. Ey, yetgandim, yo'q, yo'q, o'yin bo'lmaydi, yetgandim man. Men yetgandim lekin. O'yin g'irromlik qildi. Boshqa hech nima yo'qmi? Spin bor ekan. Давай spindan o'rnasa tush. Kash. Qancha? Bu ham uncha turmasa kerak. Xo'p do'stlar, biz endi do'stimdan easy o'tib ketdik. Video yoqqan bo'lsa, hali tugagani yo'q. Lekin biz mifikka borishimiz kerak. Xo'pa. Nima yotamayapman? Xo'p do'stlar, bizga bir uncha kerak emas hozir. Biz ham mifikdan bitta birini topib kelamiz va video tugaydi. Buni bitta bosib Va yana bosib, yana bosamiz. Qani, endi ko'raylik. 231 tezligimiz bor va bu sasib yotibdi turmasdan. Давай, давай, bu. Hop do'stlar, endi solishtiradigan vaqt keldi. Men do'stim qani? Xo'p do'stlar, bizlarni solishtiradigan vaqt keldi va mana bu do'stimni bazasi 1,5 million, bu ikki, yo'q. 2,5 million. Dada, 2,5 million. Buni qo'shganda ikkida yetti million, yetti yarim million, ikkida yetti yarim million hammasi qo'shganda endi meni bazam. Endi meni bazam vahshiy kuchli. Buni o'zi bu do'stimni bazasini olib qo'yyapti. Va do'stlar, bu o'yinda men g'olib bo'ldim va do'stim esa yutqizdi. Do'stim shuni qaranglar, men brainrotlarimga ko'z qizib. Va do'stlar, shu bilan video tugadi. Sizlarga yoqqan bo'lsa like, podpiskani bosib ketinglar. Hammaga xayr.